Voy vo, Shovot tumanini dim eplab bo'lmang qalyator. Biza hozir xalq tili bilan aytganda mol bozor ko'chadamiz. Ko'chamizni nomi esa Tadbirkorlar. Ko'rib turganingizdek, центральный kanalizatsiyalarimizning ishlari avjunda. Bu ko'chalarimiz, xudo xohlasa, kanalizatsiyalar bitgandan keyin Shovotni bilasizlar, 2030-yilgacha, xudo xohlasa, Xorazm viloyatida 3-shaharga aylanadi. Bugun esa sizlarga ajoyib yangiliklarni ko'rsatib boraveramiz. Ko'chalarni ko'rib turibsizlar, hamma yer olg'ov dolg'ov. Shu yerda men sizlarga bir narsani ko'rsatib o'tib ketjakman. Aynan mana shu Tadbirkorlar ko'chasini bilasizlar, bunda 3 yo'limiz bor. Shovotni Dehqon bozori, ibanda bir Baydar shop bor. Shuni yursangiz, bu yerda katta Baydar shopning filiali bor. Shu yerda zo'r aksiya bo'lib turibdi ekan. Shu aksiyalarni sizlarga ko'rsataman. Shovotimizga ko'z tegmasin deydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, birdan layklarni bosib qo'yasizlar. Yangiliklarni ko'rsatishda davom qilamiz. Oho, bu ne, bu потолок ka deyin deb turgan bu narsalar kime bu? Dim ko'p bor o'shani. Ava. Bizadan kelib turib, Baydar shop do'konimizdan 55lik, 65lik, 75lik tezor xarid qilgan odamlarga bir dona 40 litrlik pechkasi, blenderi, multivarkasi, stakani, chopperi, chayniki, tefali, плюс доставка si, установка sini ham tekin qilib berib. Hammasi ichida. Hammasi ichida. Bu hozir bu aynan mana shu modellarga ta'sir etadimi? Yo'q, yo? bizada любой turdagi modellarimizda 55, 65, 75larni hammasini ta'sir. Bo'ldi, hisob gap yo'q. Xudo xohlasa, yangi yil aksiyalari qaynoqlarini, xudo xohlasa, aynan shu yerdan ko'rib boraverasizlar. Hozir assortimentlarimizni ko'rsatib boraveramiz. Baydar maishiy texnikada yangi yil aksiyalari dim zo'r bo'lib turibdi. Bu yerga keladigan bo'lsangizlar, почти 99% narsalarimiz yangi yil aksiyasiga tushgan. Oddiy konditsionerlarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Ko'rib turganingizdek, ushbu konditsionerimiz 5 million 200 o'zini tan narxi, hozirgi kunda mega aksiyaga tushgan 4 million 600 ming so'm. Naqd pulga bemalol kelasizdan 4 million 600 dan xarid qilaverasiz. Yo'q, menda naqd pul yo'q, man muddatli to'lov oljakman deydigan bo'lsangiz, o'zini narxida yana 5 million 200 dan 6 oy mobaynida bo'lib bo'lib to'lasangizlar bo'ladi, ustuna umuman pul minmaydi. Demak, mega aksiyalarimiz, ko'rib turganingizdek, gaz plitalarimizdan ham tushgan. Masalan, yana 3 million 100 dan sotilib turgan mana shu gaz plitamiz hozirgi kunda yana mega aksiyada 2 million 600 ga tushgan, ko'rishingiz mumkin. Barcha gaz plitalarimiz katta aksiyada. Kelaverasizlar, ekranda telefon raqamlar, yangi yil aksiyalaridan foydalanib qolinglar. Baydar shop har doim xalqni o'ylab aksiyalarni zo'rini qilgan.